Aka, tarvuz qancha? 200 ming aka. 200 ming? Ha, 200 ming. Мороженое qancha? 100 ming. 100 ming? Ha, 100 ming. Yalan yalagichmi? Ha? Ha, jo'rob qancha? 400 ming. Ha, bu aka meni kiyimimga qarab narxlarni qimmat aytyapti. Bu meni boyvachchaligimni bilib qoldi. Hozir men bunga ko'rsatib qo'yaman. Qani bir akani sinab ko'ramiz. Rahmat. Oha aka, sifatli popkorndan yeyapsizmi? Hozir bu trenddada hamma shundan yeyapti. Qancha ekan bu aka? Bu mana qara alkash. Bor qo'l sheringga berib yubordi. Bor ket. Man tushundim. Sanlar borku odamni kiyimiga qarab gapirasanlar ekan. Tushundim, zamon shunday bo'pti-da, ha? Nimaga bu qimmatdan qaytyapsan, qimmat kiyimlaringami? Bor qo'l.